20 patent va 20 prava ish bor 15 ta KAMAZga. Assalomu alaykum aziz obunachilar, kanalimga xush kelibsiz. Ishlarni chiqarishda davom etamiz. Keyingi paytda ko'pchilik akalar so'rashganda azam KAMAZga ham ko'proq ish chiqargin deb, bu safargi ishimiz KAMAZda bo'ladi. Ish Pad Moskvada srochno 15 ta KAMAZga ish bor. Oylik 140 ming rubldan 150 ming rublgacha. Yashash joylar tekin. Oyliklar o'z vaqtida beriladi. Videoni boshda aytib o'tgandek, bu ishga hech qanaqa sizdan patent yoki rossiyskiy prava so'ralmaydi. Patentni o'z uchun qilasiz. Bemalol shu esingi pravalari bilan borib ishlashingiz mumkin. Faqat bir nimaga e'tibor qilasiz, opti zakkoni bo'lishi kerak. Ya'ni navigator orqali yezdagi zakkonni ishlab bilishingiz kerak. 5 opit ishga umuman ola olmaydi azizlarim. 15 ta KAMAZga ish bor. Ish beruvchi nomerni har doimgidek kommentariy va описаниyaga qo'yaman. Ya'ni ismlari Alisher aka. Bemalol Alisher akaga bog'lanib, faqat iltimos yana bir bor qaytarib o'taman. Faqat opitiz yaxshi bo'lishi kerak. Biz opit ishga ola olmaydi. Keyin Blas prava xizmatini yo'lga qo'yganman. Space texnika va traktorlarga rossiyskiy prava qilaman. Hozirda 23 va 25 aprelga ekzamenga joy bor. Pravalarda hozir chegirma ketyapti, ya'ni pravalar narxi arzonlagan. Keyin ko'pchilik so'rashyapti, ya'ni bir kunda prava olishda iloji bormi deb. Albatta iloji bor. Shaxsan mendan hozir prava olayotgan akalar ekzamen kunining o'ziga bir kunda rossiyskiy pravani olib qaytishyapti. Agar sizga space texnika va traktorlarga rossiyskiy prava kerak bo'lsa, har doimgidek pastga WhatsApp nomerini qo'yaman. Faqat iltimos WhatsAppdan bog'laning. Shaxsan o'zim javob beraman. 24 ga yetishadi. Prava ekzamenlariga 100% yordam qilamiz va prava bazasiga 100% kafolat beramiz. Pastdagi WhatsAppga shaxsan o'zimga bog'lanib, batafsil ma'lumotni olishingiz mumkin. Keyin pastki kommentariy va описаниyaga har doimgidek Telegram gruppamni qo'yganman. Albatta obuna bo'ling. Eng kerakli ma'lumotlarni doimo Telegram gruppamga joylab boraman. Agar kanalimga yangi bo'lsangiz, podpiska va bittagina like bosib qo'yishni unutmang. Kelgusi sonda ko'rishguncha sog' bo'ling, omon bo'ling.